Abu Tolib ayoli Fotima xonimga aytdi bir kuni: "Ey Fotima, senga bir gap gapirsam, o'zimni farzandlarimni ko'rmasam esimga kelmaydi. Muhammadni bir soat ko'rmasam tanim titriydigan bo'lib qoldi" dedi. Alloh shunaqa mehr berib qo'ydi. Fotima xonim aytdiki: "Menda ham bir gap bor" dedi. "Gohida o'ylab qolaman. Muhammadni tuqqan o'z onasi Amina ham menchalik Muhammadni yaxshi ko'rganmikan" dedi. Alloh bu eri xotinga shunaqa mehrni berdi. Shular Rasulullohni katta qildi. Uylantirishdi. Muhammad alayhissalomni 4 yil payg'ambarliklariga guvoh bo'ldi Abu Tolib, lekin iymonga kelmadi. Lekin ayoli Fotima xonim iymonga keldi, Rasulullohga iymon keltirdi. Sarvari koinot shu onalari, Fotima xonim, Abu Tolibning ayoli og'irlashib qolganda huzurlariga bordilar. Aytdilarki: "Ya ummi, anti ummi ba'da ummi. Onajon, siz meni onamdan keyin ikkinchi onamsiz." Dedilar, peshonalarini o'pdilar. "Alloh sizga rahim qilsin" dedilar. Vafot etgach, ridolarini, chakmonlarini yechdilar, aytdilarki: "Meni onamni ustiga yopinglar. Shoyat Allohning rahmati yog'ilsa." Qabr kovlashga Habbob ibn Arad, Hazrati Bilol kabi sahobiylarni jo'natdilar. Chidolmadilar. Ketlaridan o'zlari ham bordilar. Qabr tuprog'ini chiqarishga o'z qo'llari bilan yordam berdilar. Qabr kovlanib bo'lingach, qabrning ichiga kirib yotdilar. Murda kabi yotib, cho'zilib, onalarining haqlariga qabrning ichiga kirib duo qildilar. Allohumma gfir li ummi Fotima. Parvardigor, onam Fotimani mag'firat qilgin deb onalarini haqlariga duo qildilar. Azizlar, mana shunday hurmat ko'rsatdilar. Chunki bu ona tarbiya qildi, mehr berdi. O'z onalardan kam bo'lmagan mehri bilan Rasulullohga onalik qilganlar.